20 mingtasi pozitiv ijobiy fikrlar, 80 mingtasi negatif, ya'ni salbiy fikrlar ekan. U pozitivroq, o'sha muammoni tezroq yechadi, u ishchanroq bo'ladi, u hayratliroq bo'ladi. Son o'zini o'sha platformalarda ishlab turib 5000, 10000 dollar oyiga topadigan bo'lsa, sizni biznesingiz qanaqa yo'nalishda bo'lishidan qat'iy nazar, albatta uni media bilan, IT bilan bog'lash kerak. Assalomu alaykum barchaga. Yana bir bor, men ismim Umidjon Ortiqov. Men Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetini tamomlaganman. Qolaversa 7 yildan buyon IT texnologiyalari bo'yicha faoliyat olib boramiz. Xo'p, bu yerda bizda do'stkamiz bor ekan. Shundan kelib chiqib qolgan holatda qisqacha tushuntirib o'taman. IT haqida hozir IT umumiyanda ingliz tilida olinganda information technology, ya'ni axborot texnologiyalari sohasi. Biz ko'rishimiz mumkin, hozirgi kunda eng dunyodagi eng ko'p, ya'ni Forbes jurnali bor, o'sha chet elda Forbes jurnalida milliarderlar haqida yozadi va uning ichida eng top 10 ta boyning ichidan, eng dunyodagi milliarderlar ichidan 7 tasi IT texnologiyasiga oid bo'lgan insonlar. Bu nima degani? Masalan, biz hozir ko'ryapmiz, karantin paytida ko'plar uyda dam olganda kuzatgan bo'lish mumkin, onlayn sotuvlar, ya'ni onlayn magazinlar juda ham rivojlandi. Bunga ham bir sabab o'sha IT texnologiyani rivojlanib borishi. Xo'p, buni IT texnologiyasini biz bir okeanni bossak ham bo'ladi, dengiz desa kichkinaroq bo'lib qoladi. Okeanni bossak bo'ladi. Nima uchun? Buni ichida masalan veb dasturlash turlari bor, mobil dasturlash bor. O'ylaymanki, bugun mana bugun statistikaga ko'ra 2021-yil statistika qo'mitasi chiqargan O'zbekiston aholisining internet foydalanuvchilar soni 20 milliondan ortdi. Bu nima degani? Bu bizning O'zbekistonimizda internet foydalanuvchilari 20 milliondan ortdi va ushbu statistikani birinchi o'rinda turgan shahar bu Toshkent shahri. Endi bu o'z-o'zidan poytaxt aholi soni jihatidan ham va aktivlik jihatidan ham savdo-sotiq hamma narsalarni faktorlarni ko'rib chiqqanimizda aktivlik to'g'ri keladi va eng past ko'rsatkich bilasizlarmi qaysi shahar bo'lib chiqdi? Qaysi viloyat bo'lib chiqdi? Qaysi? Qoraqalpoq. Yaxshi, yana qaysi? Kimda qaysi fikr bor? To'p-to'r, Sirdaryo. Eng ko'p foydalanuvchi internetdan O'zbekiston bo'yicha Toshkentda bo'ladigan bo'lsa, misol uchun eng kam foydalanuvchi bu Sirdaryo viloyatida bo'ladi. Endi qaranglar, hozir bilamiz, biz yosh bolalarga ham qo'liga telefon beradigan bo'lsak, ular juda ham yaxshi foydalanishni boshlaydi. Ya'ni digital, ya'ni gadjetlar davrida yashayapmiz. 21-asr axborot texnologiyalari asri. Masalan, men bir 60 yoshar odam bilan suhbat qilganimda shunaqa vaziyat bo'ldi. Bitta insonni dunyo qarashini o'zgartirish juda qiyin masala. Va ular bilan suhbatlashganimda odamlarni agar bitta odamni bir kunda miyasiga keladigan fikr o'rtacha 100 mingta fikr keladigan bo'lsa, o'shani ichidan 20 mingtasi pozitiv ijobiy fikrlar, 80 mingtasi negativ, ya'ni salbiy fikrlar ekan. Buni olimlar tasdiqlayapti va biz o'rgangan ustozlarimiz va hayotimizda o'sha loyihalarda amalga oshirayotganimiz shuni guvohi bo'ldik. Pozitiv odamlar muammoni yechimini qidiradi. Negativ odamlarchi desangiz, ular boshqacharoq yechimini qidiradi. Shuning uchun bugun sizlar bilan ulashmoqchi bo'lgan narsamiz, hozir mana bizdan yosh kattalar turibdi, bizdan yosh tenglar, kichkinalar turibdi. Biz fikr almashmoqchimiz, nima haqida? Kunni boshlash haqida. Biz yaqinda Turkiya safarida bo'lib keldik. Umumiyanda Turkiyani aholi jihatidan, mentalitet jihatidan biz o'qiganmiz, kinolarni ko'rganmiz yoki bir tarixiy obidalarga qiziqamiz. Shu bilan birgalikda ular u yerda ko'rgan ko'p insightlarimiz, fikrlarimiz shuni ochyaptiki, hamma narsa biz ko'rgan seriallardagi emas ekan. Bu ochiq gap. Va ulardan oladigan narsamiz ham, o'rganadigan narsamiz ham juda ham ko'p. Yashash tarzi deysizmi, muomala jihatdan deysizmi va bizning ham ustunliklarimiz juda ham ko'p ekan. Men rosa ham xursand bo'lib ketdim qaytib kelgandan keyin, xudoga shukr. O'zimiz yurtimizga keldik dedik. Nima uchun bunaqa deganim, xudo xolasi yo'llaring chiqib qolsa, o'zlaring borib ko'rib, atmosferani, yoshlarni, ularda hozir qanaqangi tendensiyada ketyapti, qanaqangi holatdaligini ko'rib guvoh bo'lasizlar. Umuman olganda, birinchisi, mana sport bilan shug'ullanishga ko'p odam vaqti bo'lmaydi. Nimaga desa, ish bo'ladi, 8 soat,
9 soat ishlaymiz yoki shaxsiy rivojlanishga vaqt bo'lmaydi. Ko'p ustozlar bilan ko'rishdik. Jumladan mana Abdukarim Mirza bilan, Ikrom Sharif akalarimiz bilan, Ixtiyor Do'smetovlar bilan ko'rishganimizda, ular o'zlari o'zbek segmentidagi YouTube'larda, masalan YouTube'da o'zlarining shaxsiy kanallari bor va o'zlarining yo'nalishini olib borishadi. To'g'rimi? Abdukarim Mirza aytgan hikoyalarni eshitgan odamlar bo'lsa kerak oramizda. Hech kim hammamizda bir ta'sirli bo'lganda ulardan ibrat oladigan narsalarimiz bor. Ve ustozlar bilan shu narsaga biz amin bo'ldik. Tadbirkorlik qilganda maqsad faqat pul bo'lib qolish kerak emas ekan. To'g'ri, biz o'zimizga ehtiyojlarimizga ishga boramiz, kelamiz. Yaqingacha o'zim davlatchida ishlardim. Borib arzi yozib keldim. Sababi bu yerda bizni kompaniyamiz yanada rivojlantirishimiz kerak. Biz qiladigan ishlarimiz nima? Akalar, opalar, xabaringiz bor, mana Toshkent shahrida kundan-kunga yangi kompaniyalar, tadbirkorlar chiqadi. Ularga nima kerak? Ularga internetda mavjudlik kerak. Bu nima desa, masalan, veb-sayt. Biz qiladigan bitta yo'nalishimiz veb-saytlar yasab beramiz. Masalan, landing page, korporativ saytlar, o'sha saytni programmistlar yasaydi, yo'da loyiha menejeriman. Ya'ni loyihaga rahbarlik qilaman. Masalan, klient siz bo'ladigan bo'lsangiz, sizning oldingizga boraman-da, zakazob, siz nima xohlaysiz? Uni o'rganib chiqamiz, biz qilib beramiz. Xuddi shu tartibda ishlanadi. Endi xuddi shu loyihalarni biz faqat O'zbekiston bilan cheklanishimiz shart emas. Agar ingliz tilini biladigan koderlar, ya'ni programmistlar bo'ladigan bo'lsa, u uchun xalqaro maydon ochiq. O'zbekistondan turib ishlasangiz bo'ladi. Masalan, upwork.com bor, shunaqa sayt bor, fiverr.com-li yoki freelancer.ru, Rossiya, Amerika saytlari bor, butun dunyo o'sha yerga boradi-da va sizga masalan siz ochdingizda, tasavvur qiling, bizda bitta choyxona ochdingiz deylik, O'zbekistonni misol keltiraylik. Xuddi shunaqa choyxonaga sizga reklamaga, bannerga joy kerak. Masalan, reklama qilmoqchisiz. O'zbekim choyxonasi ochildi, dushanbadan misol uchun yakshanbagacha ishlaymiz yoki shanbagacha ishlaymiz. Reklama qilish kerak yoki bitta yaxshi osh pishiryapti deb toki uni borib syomka qilib, media bilan reklama qilib, internetlarga, metrolarga chiqarib berish kerak. O'shanaqa momentlarda sizlarda ehtiyoj paydo bo'ladi media va IT mahsulotlariga. Bu narsani o'rtada platforma turadi. Platformaga kirib yozganingizda freelancerlar, ya'ni yakka holatda erkin bo'lib ishlaydiganlar, masofadan ishlaydiganlar zakazlaringizni oladi. Va bu nimaga kelib chiqadi? Siz o'sha saytdan ro'yxatdan o'tib va kimnidir zakazini olib, o'rtada doveriyada platforma saytni o'zi turadi. Qanchadir qismini o'ziga olib qoladi. Hozirgi kunda O'zbekiston o'zida o'sha platformalarda ishlab turib 5000, 10000 dollar oyiga topadigan bolalar bor. Mayli, ular endi tajribasi yuqori deylik. Endi boshlaganlar qanaqa bo'ladi? Video montaj bo'yicha bilamiz, mana biz video montajni ko'pincha o'zbeklar to'ylarda ko'ramiz. Kimnidir qizini chiqarganda, kimnidir o'g'lini uylaganda o'tirib, hamma choy nonlarni qilib, oshlarni pishirib videoni ko'ramiz, to'yda bo'lgan videosini. 2 oy, 3 oyda tayyor qilib berishadi. 1 oyda qilib bergani hali ko'rmaganman. Yaxshi montaj bo'lsa cho'ziladi. Ana endi xuddi shunga o'xshagan montajlarda ham maxsus dasturlarda, programmalarda amalga oshirishadi. Bulardan bittasi Adobe Premiere Pro, After Effects va shunga o'xshagan programmalar. Ularni hozir o'zimizda ham, misol uchun bizning kompaniyamizda maktabda o'qiydigan bolalar 200 dollar oylik olib ishlaydi bizda. Bular endi boshladi. Bular sekin-sekin ko'tarilgandan keyin oyligi oshib boraveradi. Endi sizlarga demoqchi bo'lgan bizning fikrimiz, biz sizlarga aqlli qilishga bizning hayotimiz, tajribamiz yetmaydi va biz shunchaki fikr aytib ketamiz. Bu nima desa, farzandlarni va do'st yaqinlarni IT-ga qiziqtirish kerak. Nima uchun siz, sizning biznesingiz qanaqa yo'nalishda bo'lishidan qat'iy nazar, albatta uni media bilan, IT bilan bog'lash kerak. Bitta misol. Mana biz UzAuto'da turgan bo'lsak hozir, oldin mashinalarni narxlarini borib avtosalondan qog'ozchadan chiqartirib kelardik. Aniq eslayman, borardik-da mashinalarning narxlarini chiqarib kelardik. Damas shuncha million, shu mashina shuncha million. Hozir mana biz bilishimiz mumkin, shunday saytga kirib narxlarni ko'ra olamiz. Demak, qanaqadir o'zgarish bo'ldi. To'g'rimi? Oldin oddiy kommunal to'lovlar uchun borib navbat olardik, kutardik. Hozir mana shunday telefoningizni chiqarasiz, klik bilan paymentga kirsangiz, sirasi to'lab olyapsiz. Bu nima desa, bizni atrofimizda bu narsalar o'zgarishlar bo'lyapti, biz sezmaymiz. Lekin bu narsani bir 5 yildan keyin qarasak, esingizdami deydi. Oldin bizni kattalar gapirib beradi, oldin qog'oz paketda bozor qilishgan ekanda. Masalan, qog'oz paketning ichida bo'lgan ekan, ko'rmaganman.
Biz hozir mana paket, oddiy paketlarda ko'tarib borsak, uydagilar aytadi, bizning davrimizda deyshadi, ularning davrida. Biz davrimizda bozorlarni qog'oz paketda qilar edi. Ya'ni ular o'zgarishni uji ko'ryapti. Nima uchun? Chunki o'rtada ancha vaqt o'tdi. Va yana bitta misol masofaviy ta'lim. Qadamga qaramay hozir konsalting firmalar ochilib ketgan. Chet elga eksaminsiz o'qishga o'kirib qo'yamiz deydi va ularning aksariyati bilan suhbatlashsiz, ularda ham masofaviy ta'lim mavjud. Ya'ni siz uyda o'tirib, biror-bir korxonada ishlasangiz, kechqurungi smenada masofaviy ta'limdan ilm olsangiz bo'ladi. Demak, biz ko'rishimiz, hozir sizlarga misol keltirib beraman, har xil jabhalarda. Nima uchun? Ya'ni biz nima ish qilamiz? Biz faqat veb-sayt yasab o'tirmaymiz. Bizda yana bitta zo'r soha bor, bu grafik dizayn sohasi. Ayollar ham buni masofadan turib o'rganyapti. Masalan, sayt bor, Ismoil Safar muallifligida socialy.uz degan sayt. Bunda siz biz ko'p ayollarga ham, qizlarga ham maslahat beramiz, bolalarga ham. Hatto bu darsliklarni bizga Turkiyadan, Qozog'iston, Qirg'iziston, Koreyadan ham chiqib olishgan O'zbek segmentidagi odamlar. U onlayn grafik dizaynni o'rganish. U yerda nimani o'rgansangiz bo'ladi? Grafik dizaynni biladiganlar ham o'tiribdi oramizda, tushunchani bilmaydiganlar uchun eslatma bo'ladi. Buning ichida bitta yo'nalish logo branding. Logo branding. Logotip. Logotip bu nima desiz? Masalan, Apple kompaniyasining logotipi bu tishlangan olma. Ha, iPhone telefonlarini bilamiz, orqasida tishlangan olma turadi. Bu uning logotipi. Ya'ni kompaniyaning ramziy belgisi. Yoki Artel'niki Artel yozuv, to'g'rimi? Samsung'niki Samsung yozuv. Har bitta kompaniyani, kuchli kompaniyani logotipi bor. Va bizning birinchi proyektlarimiz ham shu logotip bo'yicha bo'lgan. Odatda bitta logo O'zbekiston sharoitida necha pulga chiziladi deb o'ylaysizlar? Oddiy mana, masalan, bu ham mana UzInzi degan ham bitta logotip hisoblanadi. Typographic logo, ya'ni yozilgan logo hisoblanadi. Masalan, Pepsi turibdi mana. Pepsi, mana Pepsi ning ham logotipi bor. Oq rang, ko'k rang, qizil rang, uchta rang. Demak, logotip har bitta kompaniyaning o'zining logotipi bor va bu narsa pul turadi. Nike kompaniyasini esladingiz? To'g'rimi? Endi qaraylik. O'rtacha O'zbekistonda bitta logotip necha pul sotiladi, necha pul turadi deb o'ylaysizlar? Shaxsiy fikr. 200 ming so'mdan boshlanadi. Yaxshi fikr. Mana masalan, bitta logotip O'zbekistonda, demak, 200 ming so'mdan. 200 k so'm deb yozaman. K degani 1000 qilib o'ramiz. 200 ming so'm. Ya'ni yoshlar mana qana qancha turadi deb o'ylaysizlar o'rtacha dizayn mahsulotda professional qilingan logotip? 3-4 dollar. Dollar? Qancha qancha? 3-4 dollar. 3-4 dollar. Xo'p, mana, demak 3-4 dollar deyapti. Tamam. Yana tasavvur qiling, bittagina shunaqa belgi bo'ldi, boshqa narsa emas. Faqat o'sha kompaniyaning ma'nosi, maqsadi turish kerak. Yana bitta fikr beringlar, shuni yozib qo'ying, bo'ldi. Sokin gap. Necha? 500 ming. 500 ming. Zo'r. 500 ming. So'm. Endi sizlarga bitta narsani aytaman. Hozir biz noutbukni olib kelganmiz. Bizning logoda 3ta price bor. Biz logo qilib beradigan logoda 3ta price bor, ya'ni 3ta narx qatlami bor. Birinchi qatlam bu endi biznesni boshlagan startaplar uchun, yangi tadbirkorlar uchun 100 dollardan 300 dollargacha logo qilib beramiz. Tushunasizmi? 100 dollardan 300 dollargacha bu birinchi eng arzon qatlam. Ikkinchisi 300 dan 1000 gacha. 3-uchinchisi, ikkinchisi 300 как 2000 dollar, keyingisi 1000 plus bo'ladi. Bizda hozir xadoy ketayotgani yangi tadbirkorlar ko'p bo'lgani uchun 200-300 dollarlar ko'p ketadi. O'zi premium biznesdagilar rebranding degan narsa bor. Bunga bitta misol keltiramiz. Telekanallarni, masalan, Sevimli telekanalini oldingi yozuvi har xil harflar edi. Hozir joyini ham o'zgartirganda dumaloq chaqib rebranding qilgan. Ya'ni logoni sal o'zgartirgan. Bilsangiz, yangilanishda endi bu. Masalan, bitta brendda siz doim keta olmaysiz. Nimadir o'zgartirishingiz kerak, yo rangini, yo stilini o'zgartirib boraveradi. Zerikish bo'lib qoladi. To'ppa-to'g'ri. Chunki odamga bu narsa yoqmaydi-da, masalan. Endi demoqchi bo'lganimki, O'zbekiston sharoitida o'rtacha 200-300 dollarga logo sotilyapti. Masalan, nimaga unaqa desiz, savol tug'iladi-da, masalan, 200 dollarga, masalan, o'zimning singlim ham bog'chida ishlasa, bir oy ishlaydi-da.
Mesela yaş balıçaları gibi bahçe paleyi kıladı. Bura işliydi, şu pulda oladı. Bizde balı, dizayner balılarımız, bunun ortaçı 5 gün, 7 gün işliydi, şu pulda oladı. Ne öyle bir karası, bu arzamagan narsa ku deyish mumkin. Bu normal holatda. Lekin yana bir tanasiga qaytaman. Hozirgi zamonda eng muhim narsa bu sizni agar tadbirkor uchun bu muhim. Mana shu Pepsi kompaniyasida bizda bolalar tanish bolalarimiz ishlaydi. Foydani deyapti, 30%ini reklamaga tikadi deydi. Oddiy misol uyga borib bugun shunday televizor yoqinglar Pepsi'nin reklamasini ko'rasiz. Ko'rmaysiz. Nimaga esa rostdan ham reklamaga tikadi. To'g'ri? Serialni o'rtasiga tiqib qo'yadi. Demak, hurmatli akalar, opalar, bu narsa nimani ko'rsatadi? Reklama demak muhim bo'lgandan keyin bu hammasi borib marketingga taqaladi. Endi sizlarga olib kelmoqchi bo'lgan narsamga endi keldik. Bir sal qizishib tanishib oldik-da. Masalan, yani akıl yaşlamaz başlıyor. Mesela nümayenler bilse ulaşaylı, işte silege faydalı bilse silegeden nümayenler organik bir tanesi daha kalırsa. Demek bu narsa o bari marketinge takaladı. Marketing hakkı da silege biz prezentasyon sıkılış niyatımız demiyor. Lekin biz bilgen narsa ayet geçişimiz kere. Oddiy misol Karzinke. Değerli hamma Karzinke'yi kırgen. Bitti misol. Yani Karzinke'den kiretkonizda nonni eng oxiriga qo'yib qo'ying. To'g'rimi? Hadi o'ynasin. To'ppa to'g'ri. Hadi o'ynasan oldiga borganingizcha boshqa narsalarni ko'rib-ko'rib borasiz, sizda ishtiyoq uzg'onadi sotib olishga. Tushunasizmi? Yana bitta misol, yana bitta oddiy misol. Shirinliklarni bolachalarni kassani oldida bolachalarni qo'l yetadigan joyga qo'yib qo'ying. E'tibor beryapmiz, pastga qo'yib qo'ying. Shunday bola oladi, bo'ldi. Siz marketingga tushdingiz-da. Yana bitta zo'r misol, sizni doimiy mijozga aylantirishi bitta zo'risi, mana bu cashback'ga o'xshagan narsalar, nakopitelniy kartochka deydi. To'g'rimi? Nakopitelniy kartochka sizga nima deydi? Har doim kassadan chiqayotganda nima deydi? Nakopitelniy kartochkangiz bormi deb so'raydi. Ha. Oxiri o'rdim bor-ku. Ha, shunday boraman, 7-chi kvartal Yunusobodda boramiz. Yo'q dedi, unaqa narsa. Ehtiyojingiz bor, kirasiz, suv olasiz, uy olasiz, bog'lasiz. Shunday chiqaman, bitta bola turadi. Shunday chiqaring, nakopitelniy kartochkangiz bormi dedi. Yo'q deyman. Bir oy yo'q dedim, oxiri borib oldim. Nima qilish kerak desam, shu 100 mingdanmi, 200 mingdan ko'proq tovar sotib olsangiz, sizga chiqarib beramiz dedi. Uyga mehmon kelib qolsa nima qilamiz? Biz borib ko'proq narsa olib kelib qo'yamiz-ku. Ras bordim-da, keyin qarasam oldim. Bu narsa nima qiladi desam, nima foyda desam, sizni 1% plus chiqib boradi dedi. Endi qarang, menda logika paydo bo'ldi. Boshqa bir magazinga kirishdan oldin o'y to'xtadingmi? Nakopitelnimga pul tushadi, deyma, korzinkaga kiraman-da. Tushunasizmi? I bola o'sha sotuvchiga bu narsa tushuntirilgan. Har bitta klientga mana shunaqa individual podxod qilinadi. Nakopitelni bormi, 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 bormi? Marketing har xil ta'sir qiladi. Ko'z bilan ta'sir qiladi, quloq bilan ta'sir qiladi, burun bilan ta'sir qiladi. Masalan, ba'zi bir salonlarga kirsangiz, o'zini alohida o'zini atiri bo'ladi-da. Har doim sepiladigan asvjetil bo'ladi. Tushunasizmi? U narsa miyada qoladi-da. Oddiy misol, apelsin bor, apelsin yoki mandarin hidini yomon ko'radiganlar bor mo'nomiz. Allergiyasi bo'lmasa, 90% odam yo'qar ekan shu narsa. Mana masalan, kakraz mana qishlarda, kuzlarda archamiz-u, o'sha mandarinni hidi odamlarda 90% dan yuqorisiga yo'qar ekan. Men ko'rmaganman, masalan, allergiyasi bo'lmasa, qolganlarni ko'rmaganman. Ha, shirinmi? Yoqadimi mana? Bu nimani beradi? Akala opala bu nimani beradi? Bu hammasi marketingga borib taqalar ekan. Shu bilan birgalikda hozir bitta narsa aytmoqchiman, marketing bo'yicha bitta amaki shoshib ketayotgan bo'ladi va bitta yosh bola qo'lida ikkita narsa ko'tarib oladi. Bitta narsa amaki deydi, mana shu narsani oling desa, juda ham qimmat narsa bo'ladi. Masalan, tasavvur qiling, 30 dollarlik narsani oling desa, amakiga u narsaga ehtiyoj yo'q, to'g'rimi? Yo'q, olmayman desa, hatto bir shokoladni oling deyapti-da. 2 dollarga taklif qilyapti-da. Endi u yosh bolacha xafa bo'lib qolmasin dedi, lekin 30 dollar sarflash ehtimoli pastroq, 2 dollarga narsa olsa bo'ladi. Masalan, bolani sazasi bo'lmasin deb. Raz oldida
shokolad olib yeb ketayotgan paytda miyasi qurib qoldi. U bolachaning maqsadi 30 dollarlik tovar sotish emas edi, maqsadi 2 dollarlik shokolad sotish edi. Tushunasizmi? Bu nimani beradi desa, bu ham bitta marketing. Yana bitta chiroyli primer misol. Buni o'zim ham o'qiganimda rosa bir miyamdagi bir boshqacha bir pozitiv yondashuv uchragan. Endi bu boshqa din vakillari haqida. Ularni kamsitish bu yerda yo'q, faqat marketingda misol. Qaranglar. Bitta shaharda biz bilamiz, mana xristianlarda katolik, pravoslav yo'nalishlarga ajraladimi? O'sha ikkita bitta shaharda ikkita darvoza bo'ladi. Bitta darvozadan kiritganda chiqayotgan ikkita tilamchi bo'ladi. Bittasi o'sha katolik bo'ladi, ikkinchisi pravoslav bo'ladi. Kim biroz kelayotganda bitta bunday odam qarasa, hamma katolikka tilamchiga pul berib ketayotgan bo'ladi, pravoslav qolib ketadi-da. Tushunyapsizmi? Hamma keladi, kim boradi-da, bitta odam aytadi, bunga aytadi: "Hey do'stim", dedi, "bu yerda katolik bo'yicha o'sha naqalar ko'p. Siz bu yerda katoliklar ko'p bu shaharda. Sizga baribir chumkam bo'ladi, lutchi", dedi. "Siz bularni naqasiga o'tib oling", dedi. Kim shunda bu bunday qaraydi-da, "Uka", dedi, "bu bizga marketingni o'rgatmasin", dedi. Tushunasizmi, bular aka-uka bo'ladi, ya'ni odamlarni shu darajada marketing qilgan. Ya'ni nimaga desa, odamlarda biz YouTube kanalimiz bor-da, YouTube kanalimizda biz kuzatdik, marketing faqat bu hayotda emas, mana shu videolarni o'zini ham ko'rishimiz mumkin-da. YouTube kanalimizga video qo'yamiz, ozgina xato bo'lsa, normal video qo'ysangiz, odamlar shunday prosta ko'rib o'tkazib yuboradi-da. Lekin ozgina xato qilsangiz, odamlarda shunaqa instinkt bor ekan, odamlar aqllilik qilishni yoqtirar ekan. Biz atayin bitta video xatoroq chiqarsak, kommentariya ko'payib ketdi va o'sha video topga chiqib ketib qoldi-da. Bu nimani ko'rsatadi? Ba'zi odamlar atayin xato qiladi. Ya'ni marketologlar shuni uyushtirishadi, xato qiladi, odamlar gapiradi va o'sha mashhurlikka kelib chiqib keladi. Ha, bittasi o'sha odam lekin. Mana masalan siz gapirib o'tiribsiz-a, o'sha odam, demak o'sha odam marketingi ta'sir qilganda qancha tur odam? Hamma PR. Endi hozir bugungi asosiy mavzumiz ikki qismga bo'linadi. Birinchisi kunni boshlash va o'sha keyin biznesdagi katta va kichik xatolar. Endi sizlardan ismingiz nima aka? Alisher aka, kunni qanday boshlaysiz ertalab masalan? Eshitdinglar yoki qiziqroq bo'ldi? Har kuni qachon boshlanadi? Qanday ma'noda mahal? Ha, ertalab, ha, hayot tarzi. Ertalab turasiz, bunda siz tahorat olasiz, ibodat qilasiz, choy ichasiz. Ishga tayyorlanamiz. Ishlab. Boshda yaxshi. Yoshlardan ham so'raylar yani. Siz qanday boshlaysiz? Shu soat 7:00 ta ham o'qiradi. Erta abet qilasiz. Bosh keladi soat 8. Kechdiz. Yaxshi. Yomon emas. Yaxshi, endi qolganlarga o'tmaymiz. Hozir hammasi tortinishi mumkin. Bizni ustozni aytadilar, kun dedi. Birinchi boshlanayotganda deydi, o'sha har doimgi qiladigan ishlarni qilingandan keyin, o'sha miyani bugungi kun uchun bo'lgandan keyin kunni iloji boricha o'sha shukronalik bilan, ibodat bilan va shu ovqatlanib energiya bilan boshlash kerak va pozitiv boshlash kerak. Agar siz uyg'ongan joyingiz, holatingiz, atmosfera, odamlar negativ yoqmaydigan odamlar bo'lsa, keyingi kuningizda ta'siri katta bo'ladi. Agar bu narsalarga e'tibor bermasangiz bo'lmaydi va masalan deydi, oddiy joyingizni yig'ishtirib qo'yishingiz ham deydi, miyaga shunaqa darajada ta'sir qiladi deydi. Masalan, shunday uyqudan turdingiz, joyingizni shunchaki chiroyli qilib to'g'irlab qo'yishingiz miyaga signal boradi, bitta ishni oxiriga yetkazib, muvaffaqiyatli amalga oshirdi degan bitta signal boradi va bu narsa sizda ya'ni xursandchilik, sekin-sekin xursandchilikka olib keladi. Xursand bo'lgan odamga e'tibor bersangiz, sinib qolgan, stress holatiga tushgan odamga qaraganda u pozitivroq, o'sha muammoni tezroq yechadi, u ishchanroq bo'ladi, u hayratliroq bo'ladi. Tushunyapsizlar?
Şu bilan birgalikda bugün hazır aytmoqchi bo'lgan narsam, mana kim hayotida biror-bir ish boshlab ko'rgan, umuman o'xshamagan yoki zo'r o'xshab ketgan bo'lganmi? Masalan, bo'ladi-yu, kimnidir tanishida tadbirkorlik bo'lgandir yoki dabdala bo'lib bankrot bo'lgandir. Ahmad boyga mashin berib yuborganlar bordir balki oramizda. Qanaqa bo'lgan sizning? Sizda yoki bo'lganmi tanishlarda qanaqa ish boshlab, ish o'xshamaganlar bo'lganmi? Chunki men nima desa bo'ladi, ish boshlashdan oldin har tomonlama hisob-kitob qilaman-da, o'sha narsani harakat qilaman, xato qilmasdan boshlash degan, qarataqchi. Bir narsa bo'ladi, boshlamayman-da. Iloji boricha o'ylab, kelib chiqib, holatdan kelib chiqib, bir ish boshlayman. Ko'sta emas. Yaxshi. Davomli bo'lsa bu narsa. Ishonch piramidasi degan narsa bor. O'sha narsani hozir o'tib ketamiz. Bu nima? Sizlarda ham bo'lganmi? Mana bu nima? $900 pul bering yoki $200 pul bering, sitio marketingga orqangizdan 2 ta odam olib kelsangiz, kim pul topib yotasiz deb shunaqa narsalar eshitganmisizlar? Juda ko'p eshitasizlar, ha? Shunaqa bo'ladi deb. Hozir hozir bu yerda ishonch piramidasini o'tib ketamiz. Qaranglar. Ha, ya'ni bizga unaqa emas. Biz unaqa narsaga vaqtimiz ham yo'q. Bu ishonch piramidasi, bu yaxshi formula, xudo xolasa bu qaysi sohada bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz, ta'limdami, farzandingizni tarbiyalashdami yoki oddiy bir kitob o'qimay qo'ygan ko'p odamlar kitob o'qishdami yoki biror bir ish boshlashdami, o'zingiz ustingizda ishlashmoqchi, ingliz tili o'rganmoqchidirsiz balki, balki arab tili o'rganmoqchidirsiz. Endi bu o'zingizni xohishingizdan kelib chiqadigan narsa. Bu hatto sotuvda ham qo'llaniladi. Ya'ni bu ishonch piramidasi. Birinchi o'rinda odam qiladigan narsasiga ishonish kerak. Masalan, meni maqsadim agar bitta kompaniyaga borib, o'sha kompaniyani IT uslugalarini, xizmatlarini o'zim qilib berishmoqchi ekanligimni taklif qilmoqchi bo'lsam, dogovor qilsam, o'sha narsani yo'lga qo'ymoqchi bo'lsam, yoki bir aytaylik, yapon tilini o'rganmoqchiman, yoki magistraturada, misol uchun, Yaponiyada o'qimoqchiman, yoki Bavariyaga bormoqchiman. Qanaqadir bir maqsad, aniq bir maqsad qo'yiladi va o'shanga eltish uchun, o'shanga borish uchun ko'plarda motivatsiya yo'qmi yoki bir aniq maqsadni o'zi ko'ra olmaydimi, bilmayman. Erishadigan odamlar kamroq bo'ladi. Mana akamiz aytadilar, ishni boshlaganman, o'xshagan deydilar va mana shu narsa ham balki ularda kuzatilgandir. Bu nima? Bu ishonch piramidasi. Birinchi o'rinda siz maqsadga ishonish. Mana bu nuqta. Birinchi o'rinda maqsad, mana umuman olganda bu agar bitta maqsad deb oladigan bo'lsak, bitta maqsad deylik. Mana maqsad deb yozdim. Buning ichida sizning maqsadingiz. Bu ishonch piramidasida sizning maqsadingiz. Agar siz sotuv menejeri bo'ladigan bo'lsangiz, siz nimanidir sotishingiz kerak. Agar biror bir til o'rganmoqchi bo'lsangiz, nimanidir o'rganishingiz kerak. Nimadir mashina olmoqchimisiz yo uy qurmoqchimisiz? U sizning maqsadingiz va birinchi o'rinda maqsad piramidasi, ishonch piramidasi bitta qilib gapirganda nima bo'ladi? Birinchi odam o'ziga ishonishi kerak. Birinchi muhim narsa shu. Siz o'zingizga ishonmasangiz, uzru, maqsad sizga ishonmay qo'yadi. Birinchi o'rinda bu nuqtani birlashtiradigan narsa o'ziga ishonch. O'ziga ishonch. O'ziga ishongan odamlar boshqalarni hurmat qiladi. E'tibor berganmisizlar? Ko'p joylarda xuddi shunaqa-da. Keyingi masala, siz o'sha qo'ygan maqsadingizga ishonishingiz kerak. Xudo xolosi qo'limdan keladi, konkret mana shu maqsadimga erishaman. Bo'ldi. I unga qarab to'g'ri faktorda yo'llar qilish kerak. Maqsadga ishonch. Va uchinchisi, yakunisi bu bilasizmi nima? Bu natijaga ishonch. Agar siz konkret o'sha qo'ygan maqsadingizni oxiriga yetishiga va o'sha narsa natija berishiga ishonmasangiz, bu bo'lmaydi. Bu ishlamaydi bu piramida.
Shuning uchun bu ishonch piramidasida o'zingizga bo'lgan ishonch, maqsadga bo'lgan ishonch va natijaga bo'lgan ishonch bo'lish kerak. Shunaqa. Masalan, bugun mana bugun kun boshlandi, masalan, juma kuni edi, hamma ishladi, o'qildi, bu qildi, ibodatga borib keldi, mana davom etyapti. Hozir mana shu holatda ko'rib turibmiz. Mana shu yerda ham bizda ishonch bor edi. Biz boramiz, suhbat qilamiz, ko'ramiz, kimgadir foydali narsani beramiz, natijasini olamiz. Bo'ldi. Hozir mana 2 soat gapirib, ichidan 2 dona narsa olsangiz, ya'ni biz bitta tajribamizni sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Va mana bu yerda kunni boshlash haqida bekor so'ramadim. 86400 dollar degan, ya'ni teoriya bor, taktika bor. 86400 dollar degan taktika bu nima? Tasavvur qiling, 86400 dollar pulingiz bor va undan 10 dollar pulni yo'qotib qo'ydingiz. Savol. Siz o'sha 10 dollar topish uchun 500 dollar yoki 1000 dollar saflaysizmi? Yo'q. Normal odam saflamaydi. Lekin hayotda biz saflab qo'yamiz ekan. 86400 dollar deganda bir kunda 24 soat bo'lsa 86400 soniya nazarda tutiladi va kimdir ertalabdan yoki tushlik payti asabingizni o'ynab qo'yadi-da bir 10 sekund ichida. Bir g'alati qarashib qo'yadimi yoki kelisha olmay qolasizmi, ortiqcha gapirib qo'yadimi, nimadir bo'ladi-da 10 sekund asabingizni o'ynab qo'yadi. Kim bu narsa miyaga ta'sir qiladi deb o'ylab yuraverasiz. Ko'p bo'lgan, juda ko'p odamlarda bo'ladi. O'sha narsani hal qilmaganingizcha, o'sha negativ chiqib ketmaguncha miyaga ta'sir qiladi yuraverasiz. Bu nima degani desa, siz 86400 dollardan 10 dollaringizni yo'qotib qo'ydingiz, kimdir asabingizni buzib qo'ydi 10 soniyani ichida 86400 soniyani ichida i qolganini 10 dollar topish uchun siz 5000 10000 dollar saflab olasiz. Shuning uchun sizlarga bizni nima deydi, samimiy bir fikrimiz, hech qachon o'sha har doim o'ylang, bir kunda 86400 dollar pul bilan ko'chaga chiqyapsiz. Ya'ni shu 10 dollar yo'qotganda ham 5000 10000 ni 10 dollar topish uchun saflab qo'yish kerak emas ekan. Bu nima uchun kunni boshlashni so'radim? Mayna mana shu narsani tushuntirmoqchi edim. Sababi bu narsaga kelganimizcha biz ham bo'lganmiz. Klientlar bilan ishlaganimizda kimdir injiq bo'ladi, kimdir boshqacha bo'ladi va shunga o'xshagan narsa. Endi oramizda sport bilan shug'ullanadiganlar bormi? Xo'p. Hozir mana bitta-ikkita harakatchan o'yinlar bor edi. Sizlar bilan o'yna olmaymiz. Yosh kattalar bo'ladi, ko'p harakatlar qilishga to'g'ri kelmaydi. Lekin oddiyroq o'yinimiz bor o'sha narsani bir fikrlash uchun. Hozir biz Rustam aka bilan bir suhbatlashganimizda bitta narsani ko'rganmiz. Mana Murodxon Nazarov, Murod Building taniydiganlar bormi oramiz? Mana yoshlar ko'proq taniydi. Ular masalan sport bilan ham shug'ullanadilar-da. Tadbirkor odamda o'ziga yarasha muammolar bo'ladi-da. Finansiy bo'lishi mumkin, strategik jihatdan, marketing jihatidan va shu bilan birgalikda normal odamda ham, ya'ni tadbirkor bo'lmagan holatdagi odamda ham muammolar bo'ladi. Endi tasavvur qiling. Oddiy odamda stress yuz bersa, siqiladi, to'g'rimi? Tadbirkorda ham stress, u ham odam yuz berishi mumkin. Shulardan bittasi agar oddiy odam, shu olimlar, doktorlar o'sha vena deymizmi qon o'tadigan tomirlarni? Shu venalarni qon o'tadigan tomirni hisoblaydigan bo'lsak, mana shunday deb oladigan bo'lsak, bu oddiy sport bilan shug'ullanmaydigan odamni qon o'tadigan tomiri va sal kattaroq bo'ladi sport bilan shug'ullanadigan odam qon tomiri. Bu nimani beradi? Inson miyasi stress holatga tushganda, nimadandir siqilganda inson qon tomirlari torayar ekan. Ko'ryapsizlar, siqilganda kimlardir miyalari mayatlaridan bir tomirlari bir boshqacha bo'lib ketadi. O'shanda bu torayar ekanda, masalan qisilib torayan holatlarida organizmda har xil o'zgarish mumkin-da. Ya'ni stress bo'lib, asab tolalari ketib, sekin. Agar sport bilan shug'ullangan odam desa, bu narsa kamroq yuz beradi. Ya'ni qon o'tishi
qon o'tishiga ta'sir qilishi kamroq bo'lar ekan. Shuning uchun ham ko'pchilik tadbirkorlar sog'lom turmush tarzi tarafdori. Tushunarlimi? Masalan, hozir aytishimiz mumkin, mana ustoz bitta kitobni maslahat berganlar. Pravila 5 sekund degan kitob bor. Ya'ni 5 soniyada bir qarorga kelish. Sizga savol berishdi, treningga kirasanmi deganda, ikkita ha yoki yo'q deysiz. Lekin 5 sekundda javob berishingiz kerak. Kirsiz ha, kirmisiz yo'q. Ertalab yugurgani borasanmi? Ha yoki yo'q, hozir javob berishingiz kerak. 5 sekund ichida javob berishingiz kerak. Ha yoki yo'q. Bu zo'r ishlaydi. Masalan, ertalab ibodat qilgan turasanmi? Ha yoki yo'q, tursiz ha? Agar yo'q deyishga ham sizning haqqingiz bor. U ha yoki yo'q. Tushunasizmi? Lekin shu narsani tushunishimiz kerak. Agar biz qaror qabul qilishni tezlashtirsak, hayotimizdagi relis deymiz-ku, mana poyezd ketish. O'sha ham bir oydinlashar ekan. Umuman olganda to'g'ri kunni boshlash va ishonch bo'lgan o'zingiz qilayotgan ishlaringizga ishonch, shu bilan birgalikda sog'lom turmush tarzi albatta sizga foydali bo'ladi. Hozir mana so'rasak, oxirgi o'qigan kitobingiz qaysi desek, masalan, 10% odamni bir 20% odam javob berishi mumkin. Qolganimiz ish bilan band bo'lamiz. Nimaga desa, o'zimizda ham shunaqa holat bo'ladi. Kitob ochib qarashga uje qiziq qolmay qoladi kun oxiriga bor. Uje miya qabul qilmay qoladimi, nimadir bo'ladi. Masalan, inson tanasida koin degan modda bor. O'sha koin eslab qolishga, biror bir narsani o'zlashtirishga o'rganishingiz uchun shunaqa modda bordi va bu narsa yosh o'tgan sari kamayadi. Ya'ni odamlarni qabul qilishi sal sustlashadi. Lekin buni har doim o'qib, har doim takrorlab turish evaziga stabil ushlab tursa bo'ladi. Ya'ni chunki biz eshitganmiz-ku, 60-70 yoshida arab tilini o'rganib, Qur'onni xatm qilganlarni eshitganmiz, to'g'rimi? Bu narsa nimani ko'rsatadi? Insonni qat'iy irodasidan kelib chiqadi. Mana shu ishonch piramidasi haqiqatdan da qat'iy qaror qabul qilib, o'sha bosh o'zingizga ishonsangiz, qilayotgan ishingizga, maqsadingizga ishonsangiz va natijasiga ishonsangiz va bu narsani to'g'ri yo'naltirsangiz, o'shanda effekt berar ekan. Biz birinchi qilganimizda o'quv markazi ochganmiz, akalar. O'quv markazi ochganimizda masalan men o'zim oilada katta farzand bo'lganim va otam bo'lmagani uchun menda investor bo'lmagan. Masalan, amakilarimni qodam bitta farzand bo'lganlarda otam. I men o'zim Toshkent viloyati Bekobod shahridanman va bu yerdan kelib, Toshkentga o'ziga kelib, ishlab, qarab, harakat qilib, keyin o'yladim. Qanaqa qilib bizda o'zi dizayn xizmatlarimiz, boshqa narsalarimiz ham bor, lekin biz ta'lim sohasini sinab ko'rmoqchi edik. Keyin qarasam, Tatu universitetimizda rus tiliga bo'lgan talab yuqori. Birinchi analiz qilib chiqdim. Ingliz tilini biladiganlar viloyatdan kelsa bor-da, normal holat. Lekin Toshkentda ishga kirishda so'raladigan narsa rus tili ko'proq. Tushunasizmi? Chunki bizda ko'proq munosabatda bo'lamiz. Masalan, siz bilan hozir inglizchada gaplashmasligim mumkin, lekin siz bilan ruschada gaplashish ehtimolimiz yuqori. Va bu narsani o'rganib chiqqandan keyin ko'p talabalarda rus tili bilan muammosi bor ekan. Keyin biz shunchaki Telegram kanallarda reklama berdik. Rus tili o'quv kurslariga qabul boshlandi. Narxlarigacha yozib qo'ydik-da, bitta telefonga bog'ladik. Keyin zayavkalarni qabul qildik. Zayavkalarni qabul qilganimizdan keyin bizda o'zidan-o'zi guruh ochildi, tayyor guruh. Endi ularni chaqirish kerak-da, probni bepul dars bitta o'qituvchini yollab ishlash kerak. Tasavvur qiling, men o'qituvchi ham topmasdan, endi joyida gaplashganman. Masalan, bitta litseyda abetdan keyin bo'sh bo'ladi. Kakraz studentlarga ham abetdan keyin dars kerak. Direktor bilan ruxsat olib qilganman, joy bor, o'quvchilar tayyor, keyin o'qituvchi qidiryapman. Ushbu 2-3 kunda o'qituvchini topib, kursni boshlaganmiz. Ya'niki pul tikmasdan biznes qilganmiz. Chunki nimaga pul tikmagansan desa, chunki pul o'zi bo'lmagan. Tushunasizmi? Odamda muammo bo'lsa, harakat qiladi, yechim topish kerak. Xuddi bu qanaqa desa, pulimiz boshida oylik olganimizda yoki proyektimiz bo'lganda, cho'ntagimizda ko'p pul bo'lganda biz his qilmaymiz, ishlataveramiz. Pulimiz kamaygandan keyin biz uchun miyamiz yonadi, switch. Sirozi hisoblaymiz uje, ha, demak men hozir abetga kola ichmayman, misol uchun bezga suv ichaman. Ya'ni miya o'zini o'zi himoyalashni boshlaydi. Bu normal holat, bu hammamiz hayotimizda uchragan va tadbirkorlik qilish uchun pul kerak degan odamlarni men umuman tushunmayman.
Aslida unaqa emas ekan. Aslida fikrlashni o'zgartirib, shunchaki boshlash kerak ekan, sekin-sekin bo'lar ekan. O'z musulmonchilik deydi, sekin asta-sekinchilik bilan deydi. Shunaqa bo'lgan. Undan keyin biz o'zi undan keyin ungacha biz dizayn mahsulotlarimiz IT sohasida ko'payib, hozir mana 20 ga yaqin jamoamizda o'quv markaz i plus IT kompaniyada 20 ga yaqin bizda komanda bor-da. Tasavvur qiling, joy kelsa bitta odamni ko'nglini topib, uni boshqarib, unga oylik chiqarishda o'zi muammoda. Endi shuncha odamni nimadir olib kelyapmizmi? Demak, kichkina bo'lsa ham tajribaga egamiz. Umuman olganda, hozir tugatamiz. Sizlarni vaqtlaringizni ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Ko'p narsalarni bu yerdan olib tashlaymiz. 10x qoidasi bor. Bu nima desiz? Biror bir ishni qilyapsiz-a? Masalan, o'zim metallurgiya zavodida ham ishlaganman-da, kollejni bitirib 1 yil. Bilsalaringiz, Bekobodda metallurgiya zavodi bor. O'shanda biz elektromontyor bo'lib ishlaganman, zavoddagi eng kichkina ishchi o'zim edim-da, yosh jihatidan. Bizda suhbat bo'lgan, suhbatni o'tib kirganmiz. Keyingi yil o'qishga kirib ketyapman. 1 yil ichida ishlaganimda smena degan narsa bormi sizlarda? Smena ishlashadimi? Smenaga chiqishdan oldin bizda tanunda texnika bezapasnostdan o'zimiz soha bo'yicha hamma risklarni, mana bu hamma haligi TB'dan o'tish kerak bo'ladi. Ya'ni savol-javob bo'ladi. O'sha narsalarni yodlab tayyorgarlik ko'rib o'tganmiz, keyin o'sha smenaga ham chiqqanman-da. Nimaga chiqqanman bilasizlarmi? Tasavvur qiling, maktabni mana 11-sinf sinfda bitirgan, 11-sinf sinfda endi bitirgan bolani ertadan kechgacha bizni telefonlar ishlatish mumkin emas edi-da yo'lda. Shunda kiramiz, kechqurun chiqib ketamiz. Uj men boshqa dunyoga tushib qoldim-da, o'qishni bitirdim-da boshqa dunyoga tushib qoldim. Men o'yladim, men qanday qilsam ko'chada ko'proq yuraman, qolgan haligi ilm almashaman boshqalar bilan, o'quv markazlari boshqalar bilan dedim. Bitta yo'li o'sha payt ishdan chiqmasdan oilaga yordam berib, bu smenaga o'tish ekan-da. Keyin yaxshilab tayyorlandim, savol-javobdan o'tib smenaga o'tganman. O'sha yerda o'zida sekin-sekin komanda yiqqanmiz va o'rtog'imiz bilan o'qishga kirib, ham Moskvaga, ham O'zbekistonga qop, bu yerda keyin kelib o'rganib, harakat qilib, menda hech qachon miyamda funksiya bo'lmagan, meni uydagilarim yoki qaysidir kimimdir yordam beradi. Chunki menda u odam bunaqa variant o'zi bo'lmagan. Menda bu yo'l bilan bo'lmasa, boshqa yo'l bilan mashinasini bo'ldirish kerak funksiya bo'lgan. Endi bu nima desa, o'sha eng bitta mashhur gap bor. Agar farzandingizga degan eng zo'r beradigan imkoniyatlaringizdan bittasi buni oddiy oilada tarbiyalash. O'zim yuzlab shogirdlarim bordi. Kelyapti, mana Instagramda ham biz hozir lichniy brendga ishlayapmiz, ketyapti, yozyapti. Qanaqadir deyapti, qiziqish yo'q, ustoz deyapti-da. Xo'p, nimaga qiziqish yo'q? Yaqinda IELTS sertifikati bor-da, ingliz tilini biladigan xalqaro levelda bo'ladi. O'sha IELTS sertifikatini topshirish kerak ekan, so'rayapti. Umidjon aka, ha. Men deyapti, 2 oydan keyin atrofida IELTS sertifikat topshiraman o'zi, lekin deyapti, qanaqadir motivatsiya bo'lmayapti-da, deyapti. Xo'p, deyapman. Qo'lida iPhone telefoni bor, usti boshi but. Ya'ni unda qiziqish yo'q. Hamma narsa qilib qo'ygan ota-onasi. Tushunasizmi? Masalan, biz telefon olish uchun bozordan non tashiganmiz-da. 1600 so'mga 2 qop non tashib berardik biz to'tar. Tushunasizmi? Oddiy bitta telefon olish uchun. Bizda motivatsiya bo'lardi-da. Chunki mana shu ishni qilishim kerak degan. U bolaning qo'lida hamma narsa bor. Demak, mana shu tarafga ham e'tibor berish kerak, chunki bu ko'p o'quvchilarimda kuzatiladigan og'riq. Endi sizlardan hozir masalan, qisqa so'rayman. Masalan, siz ismingiz nima aka? Mohir aka, necha yoshsiz? 20. Zo'r. Mana sizga hozir kelajakda hozir mana ishlayapsiz, sohangiz yaxshi, Xudoga shukr. Mana shu bilan birgalikda o'zi yana qaysi sohada ishlash yoqtirasiz? Hobbi deydimi, shunga o'xshagan narsa bo'ladi-ku. Oshpazlik. Mana bitta misol akalar, yaqinda biz videoda ham chiqardik. Turkiyada Sizen Burak degan odam bor. Ko'rsatganda klub ovqat qiladi, klub ovqat qiladilar. Instagramda ham juda ham mashhur Miravoy brenddagi. O'ylaymizki, o'shandan yaxshi pishiradigan ovqat qiladigan odam yo'qmi? Bor. 100% bor, undan zo'r qiladigani bor. Bilasizmi nimaga u mashhur bo'ldi? Nima uchun? Biz kirdik, Sizen Burakka kirdik-da. Ularda endi bilsangiz shou, ovqatlarni ham shou qilib berishadi. Tuzlardim deb olovlar bilan to'kib, oldingizga kelib shoular qilib beradi, juda bir
Miravoy juda ham go'zal. Hatto Recep Tayyip Erdo'g'on prezidentigacha borib iste'mol qilishgan. Siz ham burakda shunday menyusini ochib turib, mana shu ovqat ne kadar desiz, necha pul degan ekan? Qancha desiz? Shu 150 dollar, 100 dollar, 200 dollar deyapti. Bitta ovqat kirasiz, misol uchun go'sht yeb ketasiz. Shunaqa brendga chiqqanda u odam. Nima desa, u o'zini qilayotgan ishini media bilan, IT bilan xamohang olib chiqib ketdi-da. Tushunyapsizmi? Siz hozir ovqat qilsangiz, 4 ta sinfdoshingiz ikkita mahalladagilar bilishi mumkin-da. Maksimum kattaroq bir tuman bilardi, bir borsa shahar bilardi. Lekin miravoy dunyo darajasiga chiqish uchun albatta IT kerak. Maslahatim shunchaki boshlash kerak. Instagramdan, TikTok mana misol uchun, to'g'rimi? VPN bilan kirsangiz ham bo'ladi yoki Instagramni ham har kuni bitta-bitta video joylab, sekin-sekin ishni boshlash kerak. Shundagina biz nimaga biz qila olmaymiz? Qilamiz. Borib ko'rdim, ular ham bizga o'xshagan oddiy odam. Yoki Nusrat. Ko'rgansizlar ham, tus sepadi aka. O'shani kelib sizni oldingizga kelib bitta tus sepib berib ketishi 500 dollarda. Zo'ri. O'zingiz tasavvur qiling, ertaga kelib turib, bunday qilib ovqatni berishingiz 500 dollar. Masalan, priyatnada odamga. Bu levelga chiqish uchun miyamizdagi negativlardan voz kechishimiz kerak. Biz nimaga unaqa bo'lmayapmiz desa, biz juda ham aqllimizda. Biz eshitishni bilmaymiz. Bizga aytardi-da, biz darsga kiramiz, biznes treninglarga boramiz, boshqa tojingni yechib qo'ydi, nimadir gapiryapman, bilishing mumkin deydi. Siz hozir eshitgani kelgandek bo'ling deydi, siz olib ketasiz deydi. Agar tanqid qilgani o'tirsangiz, kovlab o'tiraverasiz deydi. Tushunyapsizmi? Ya'ni bundan kelib chiqadi, ko'p qimmatli vaqtlaringizni olmaymiz. Nima bo'lganda ham bugungi kunimizdan xulosa, biz endi auditoriyadan kelib chiqib suhbat qilamiz-da, chunki yoshlar bilan boshqacha gaplashiladi. Yosh kattalar bilan boshqacha gaplashiladi. Avvalo hammaga qimmatli vaqtini ajratib kelganlar uchun katta rahmat. Xudo xolisi bizni kuzatib boringlar, like bosinglar, kommentariy yozinglar deydi. Demak, hammasi yaxshilikka. Mana shu ozgina berilgan, aytilgan gaplar sizni miyangizda va ongingizda yoki ong ostida inshaalloh qoladi bu narsa. Hozir uyga borayotganda ham eslaysizlar. Oddiy o'sha Nusret Tusepadagan akani brendi Türk havo yo'llaridan ham balandroq ekanda. Bitta odam bitta davlatdan da mashhur deganida. Bunga albatta sabab IT, IT va yana IT. Bugundan boringlar aynan bizni tanishimiz o'quv markazimizda bizda emas, farzandlarni kelajakda hamma dasturchi bo'ladi. Aptekaga kirsangiz ham chillatib beryaptimi? Misol uchun qarab urib beryaptimi? QR kodni ko'ryapsizmi? Korzinkada, magazinda, avtobusda ko'ryapsizmi? Ishoning, hamma dasturchi bo'ladi. Faqat o'zining sohasi bo'yicha. Mana meditsina bo'yicha ham operatsiyalarni robotlar bilan misol uchun test qilib ko'rishyapti. Marketing bo'yicha kelajakda rivojlanadigan kasblardan misol uchun digital marketing ham hozir yaxshi ketyapti. Ijtimoiy sohalarda shu marketing yo'nalishlari, keyin iskustvenniy intellekt, ya'ni sun'iy intellekt misol uchun mashinalar o'zini o'zi boshqaradi, siz yo'lovchi bo'lib chiqib ketasiz, to'g'rimi? Hammasini ustida ishlanyapti hozir. Yoki elektromobillar. Mana dunyodagi eng milliarderlardan bittasi sog' bo'lin Elon Musk bo'ladigan bo'lsa, Tesla kompaniyasi, to'g'rimi? Mana Toshkentda o'zida ham ancha Tesla ko'payib qoldi hozir. Mana o'sha elektromobillar nimani evaziga? Har bitta davrda o'zini mashhur kasbi bo'lganda, masalan, qachonlardir benzinda yurgan, shu yoqilg'i bilan yurgan mashinalar mashhur bo'lgan bo'lsa, mana orada bir inqilob bo'lib, metan propan bo'ldi, u yoq bo'ldi, hozir elektromobilga keldik. Xudo biladi ertaga nima bo'ladi-da. Bunda nima bo'ladi desa, kimdir hozir prosta yashab qolish uchun kurashyapti-da. Eng katta muammo shu. Qachon unaqa bo'lmaydi desa, odam ilm olsa shunaqa bo'lmaydi. Buni ustozlarni ko'proq kitobida o'qisalaring bo'ladi. Yana biz bugun hozir savollar, fikrlar bo'lsa, hozir beramiz-da, shu bilan keyin yakunlab bizni kichkinagina bir sovg'amiz bor. O'shani berib, Xudo xolasa qaytamiz deydi. Fikrlar yo'qmi? Bugungi mavzu yuzasidan savollar bo'lsa bemalol. Bemalol. Bermoqchiman. Shu o'tgan mavzu yuz bo'yicha Ha, iloji bo'lsa, Instagramingiz bo'lsa agar, Umidjon Ortiqov deb yozsangiz, men akkauntim kelib chiqadi. Bu narsalar biznes mobaynida o'rganganmiz. Masalan, ishonch piramidasini o'zimizda kelgan,
I mana bu narsalarda o'sha shu suhbat bo'yicha mutaxassislar bilan gaplashganda va kitobda o'qiganlarimiz ham bor. Bizda ana ishonch piramidasi bo'lmagan, sotuv bo'lmaganda klient kelgan, prosta qaytib ketganda. Nimaga? Administrator sizni sota olmaydi, siz rahbarsiz. Administrator his qilmaydi-da sizni. O'shaning uchun biz o'rganib, o'zimizda o'sha o'zimizga bo'lgan ishonchni oshirganmiz. Masalan, 10 o'quvchimiz bo'lsa, keyingi oyga 30 ta qilamiz deb boshlaganmiz, keyin maqsadga ishonganmiz. Bir misol uchun, birinchi oyda umuman o'xshamagan. Biz bilmaganmiz nimani qayerga qo'yish kerak. 2 yil ichida birinchi yil o'sha o'quv markazi yopilib ketishiga ozgina qolgan, keyin Sergeli mashin bozoriga chiqib, misol uchun zapchaslar bor, bilsalaringiz, Koreyadan, Xitoydan narsalar keladi. O'shanga yo'l topganmiz. Keyin suv olib kelib sotganmiz. Uji yana qarasak, yo odam pul qayerda bo'lsa, o'sha ishni qilish kerak emas ekanda. O'zimizning maqsadimizga kelib olganmizda, keyin yana rivojlantirib o'quv markazi onlayn education ham qilganmiz hozir. Ya'ni bu 52 yillik aka. Masalan, kim o'rganadi? Kitobdan o'rganadi. Kim o'rganadi? Tajribadan, hayotdan o'rganadi, to'g'rimi? Biz hozir ikkalasini ham olib ketishga harakat qilyapmizda. Sababi bilmagan narsalarimiz tajribada muammo turibdi. Oddiy misol og'anim tovuq bilan shug'ullanadi. Tovuq juda trendga chiqqan-ku O'zbekistonda hozir. Tovuq go'shti bo'laklab sotish har xil, to'g'rimi? Bor deydi, biznesida muammo bo'ladi. U sotardi, yoniga bitta tovuqchi magazin ochdi. Uni savdosi avtomatik tushib ketdi. Keyin uni marketing xodini sotuvini oshirish uchun unga muammoni hal qilish kerak. Xo'p, qancha sotyapti? Misol uchun sotyapti, 30 ming so'm sotyapti dedi. U ham xuddi shunaqa sotyapti dedi. Men aytdim, nima qilish kerak? Masalan, nima qilish kerak? Ishni ko'proq sotish uchun nima deysizlar sizlar? Reklamani kuchaytirish kerak. Ha, yana bo'pti mana. Reklamani kuchaytirish kerak. Klient narxini nima qilish kerak? Albatta, to'g'ri fikr. Muomalani qilish kerak. Muomala. Zo'r, qaranglar. Qaranglar. Endi sizlar aytilgan ishlar qilib ko'rgan u. Mark muomala akajon, vahshiy muomalani yorib tashlaydi. O'zi tabiatan yaxshi muomala qiladigan bo'ladi. Endi qarang, muomala zo'r, bu ham zo'r muomala qilyapti. Bu tovuq bor deb yozsa, bu ham yozyapti. Tushunasizmi? Kim meni nima qildim? Sifat joyida qolsin, buzmanglar, tushirmanglar, ko'tarsanglar ham ko'taringlar dedim. Narxini oshirib qo'yiladi. 1000 so'm yoki 2000 so'm qancha ko'tarsa ko'tarib qo'yiladi. Bunda o'ylab qarasangiz, dedi, qimmat va ko'p sotish tarafdoriman-da men. Arzon sotish tarafdori emasman. Bizda mana shu ko'plarda fikr bor, 5 so'm arzon qilib qo'ysang, hamma seni oladi deydi-da. Va men unaqa emasman. Masalan, 2-chi jahon urushida ham avtomobil mashinalarini narxi tushib ketganda, urush bo'lgan paytda kim mashina oladi aka? To'g'rimi? Nima o'ylab qarasiz, lekin Cadillac mashinasini sotuvi katta zarar ko'rmagan. Nimaga desa, ular narxini oshirib qo'ygan. Urush davrida Cadillac minish bu уже premium class degani bo'lganda, odamlarning miyasiga shu narsa joylashgan. Bu ham bitta marketing va uni narxini oshirdik. Keyingi bir o'tirib gaplashganimizda nima desam, yaxshi dedi. Odamlar nimaga 1000 so'm deyapti dedi-da, u har kuni borardi-da, masalan, u har kuni yangilardi-da o'shani. Har kuni kechqurun yukka boradi, ertalab biz har kuni olib kelamiz, svej olib kelamiz deganda. Mana shu gapni o'zi 1000 so'm qimmatga olishga majbur qiladi. Siz masalan, o'zingiz o'sha go'shtni olayotgan svej olib kelamiz desa, 1000 so'mga yoki 2000 so'mga qaramaysiz-da. Xuddi shunaqa bo'lganda, mana shunaqangi hayotiy tajribalardan kelib chiqamiz va o'quv markazimizda yana bitta zo'r muammo bo'lgan. Ko'p muammo o'zi, hozir ham muammo topiladi. Kadr muammosi. Bilasizmi? Kadr topish bir qiyin masala bo'lib qoladi. Ya'ni ishonchli yaxshi kadr topish. O'shalarga ham biz shunaqangi chiroyli offerlar qo'yganmiz. Yangi boshlagan biznesda o'quv markazida birinchi guruhpasida 12 ta to'liq bola bo'lmaydi. Kechirib qo'yasiz, 2 ta 3 ta keladi. Yaxshi bo'lsa, keyin joylashib ketadi. Biz o'qituvchilarga shunaqa qilyapmiz. Bir oy ishlaysiz, biz sizga 12 ta bolani pulini beramiz. 12 ta bolani pulini beramiz, chidab ishlayverasiz, bo'ldi. Bitta bola kelsa ham darsga vaqtida kelib stabilni tizimni joriy qilganmizda, sifatni joriy qilganmiz. Tushunasizlarmi? Shuni evaziga sekin-sekin qarzlarga kirib 2-3 marta yaxshi bo'lib, bitta narsalar sotib olib, o'zimizga kelib yana qayta turib, sekin-sekin ishlab ketgan. Mana shunaqa bo'lgan ekanlar. Yana fikrlar bo'lsa bemalol. Tortinmasdan, sababi shu bilan ketamiz, siz bilan qayerda ko'rishimiz hali aniq emas deydi.
Rahmat sizlarga. Bizda Saidmurod Davlatov degan odam bor, tojikistonlik. O'sha xalqaro miqyosdagi odam. O'sha odam aytgandi. Darslarida-da. Siz degan 1 million topoladigan dollar topoladigan ishni bilasizmi deganda o'quvchilariga. Ki hamma jim chunki 1 million dollar kichkina pul emas. Endi savol, bir kunga 10 ming topsa bo'ladigan ishni bilasizmi? Bir kunga 10 ming topoladigan ishni bilamizmi hammamiz? Masalan, nimadir? So'm. Bu dollarda boyagi. Hozir bir kunga 1 dollar deylik mana. Bir kunga 1 dollar topsa bo'ladigan ishni qilamizmi? Biz ishonch bilan aytamiz, hozir 1 dollar topoladigan ishni bilamiz, to'g'rimi? Endi ustoz nima deyaptilar? Xuddi shu 1 dollarlik ishingizdan million ta qiling bo'ldi, million dollar deyapti. Masalan, bitta markerni sotganingizda sizga 1 dollar foyda qolsa, siz shunaqa tizim qilishingiz kerak. Masalan, bitta o'zingiz umringiz yetmaydi-da, misol uchun. Fiziki ulgurmaysiz-da. Lekin siz odam yollab kelishib, to'g'ri strategiya, to'g'ri tarmoq bilan million ta dona marker sotsangiz, sizda million dollar bor degani. Shuning uchun agar nima misol uchun o'rganmoqchi bo'lsa, ilmga tikish kerak. Va to'g'ri tajribasi bor, anu baltologiya bilan shug'ullanadigan olimlar emas, quruq gap bilan emas, realni proyekt qilgan, realni issig'idan yegan, realni misol uchun o'sha temada yuradiganlar bo'lsa yaxshiroq. To'g'rimi aka? To'g'ri savol. Boshidan o'tkazgan odam ko'p narsani bu yerga yetib bera oladi. Shunday. Kimdan eshitgan odam bu o'zgartirib yetib bergan bo'lishi mumkin. Yoki o'zingizga qo'shib katta bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri. Ismingiz nima aka? Yodgor. Yodgorga to'g'ri gapirdilar va shu nuqtai nazardan yaqinda mana prezidentimiz IT komandamizga maxsus joylar o'z bilan ta'minlab, misol uchun davlat mukofotlari berdilar va kimdir nazariga tushib shuncha narsaga chiqib kelyapmiz. Albatta bu Allohning marhamati, Alloh nasib qilgan ekan bo'lyapti va sizlar bilan ham bugun ko'rib turishimiz menimcha hech narsa shunchaki bo'lmaydi va bu biz uchun ham tajriba, siz uchun ham bir nima deydi, iliqlik kirita olgan bo'lsak, o'ylaymanki hammamizga manfaatli bo'ladi. Vaqt ajratganlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat.